To'g'rida. Gapping gapinga, so'zing so'zingga to'g'ri keladigan hamrohlar bilan yo'lga chiqsang, qanday yaxshi. Xudo ko'rsatmasin, orasidan olamushk o'tadiganlar ichiga tushib qola ko'rmang. Naq bezor bo'lib, ming pushaymon yeysiz. Ana shunday hayollar bilan hamrohlarimizga yuzlanamiz. Ular esa yo'l oldidan ko'tarinki kayfiyat bilan shunday deyishdi. Bugün Özbekistan madaniyat, sport, turizm kasaba uyushma xodimlari Respublika Kengashining Namangan viloyati birlashgan qo'mitasi katta bir saxovatli tadbirga qo'l urdi. Tarmoqda bugungi kunda faoliyat ko'rsatayotgan 50 dan ortiq turli soha vakillarimizni Farg'ona bo'ylab sayohatlari tashkil etildi. Maqsadimiz O'zbekiston Respublikasini taraqqiyotiga bugungi kunda hormay tolmay hissa qo'shayotgan xodimlarimizni har biriga e'tibor qaratish. Bugun ularni har bir ishda oddiy bir ishtirokchi emas, tashabbuskorga aylanishiga bir qo'llab-quvvatlash, ularni shu yil davomida qilayotgan ishlariga minnatdorchilik bildirib, motivatsiya qilish ishlarini bir oldimizga maqsad qilib qo'yganmiz. Mana hozir Qo'qon shahriga safar oldida turibmiz. Bugun juda ham katta bir ko'tarinkilikda yaxshi bir kayfiyatda erta tongdan mana xodimlarimiz yig'ilgan. Maqsadimiz vodiy bo'ylab amalga oshirilayotgan bunyodkorlik ishlarini, olib borayotgan shu xalqdagi ko'tarinkilikni barchaga yetkazish, qolaversa bularni kayfiyatlarini ko'tarish. Madaniyat, sport va turizm xodimlari kasaba uyushmasi Namangan viloyat birlashgan qo'mitasi sohadagi xodimlarning mehnat huquqi, mehnat munosabatlarini himoyalash, sog'lomlashtirish, moddiy ma'naviy rag'batlantirish bilan bir vaqtda yaxshi tashabbuslar bilan chiqishadi. Bu gal shu sohadagi faol va jonkiyarlarni yurtimiz bo'ylab bepul sayohatga chorlashdi. Bu tashabbus bizga ham qo'l keldi-yu yo'lga tushaverdik. Har qalay madaniyat, san'at va sport bor joyda zerikishga, bekor o'tirishga hojat qolmaydi. Yo'lda ketyapmiz-u, atrofga qarab xotirjam tortamiz. Vodiyliklar hamisha har sohada peshqadam. Bu ko'chalarda atrofdagi bunyodkorlik ishlarida ham sezilib turibdi. Namangan va Qo'qon orasi unchalik olis emas, 2-3 soatlik yo'l. Lekin yo'l-yo'lakay atrof muhit o'zi haqida o'zi so'zlab turgandek ko'rinadi. Hali Namangandan chiqmay turib, shu yerda to'xtadik. Chiroyli bino haqida so'ragandek shunday izoh berishdi. Respublikamizda juda ham ko'p viloyatlarda bo'lgan ekanman, Namangan viloyatida ham katta bir bunyodkorlik ishlari olib borilyapti. Ayniqsa shu xalqni butun bir qalbiga kirib bordi. Har bir odam buni his qilyapti. Kitobxonlik borasidagi ishlarda biz Namanganni namunasi desak bir mubolag'a bo'lmaydiki. Yangi O'zbekiston Ziyo maskani kutubxonasi ochildi. Buni ichidagi kitoblar aytaylik, Markaziy Osiyoda yo'q bo'lgan kitoblarimiz bor. Yoki buni o'zini qurilishi, buni o'ziga xos dizayni ham bugun kelgan mehmonlarimizni barchasini o'ziga jalb qilmoqda. Namangan viloyatida bunday o'zgarishlar ham juda ham ko'p. Biz ijtimoiy, iqtisodiy, siyosiy, ma'naviy barcha sohani agar bir alohida mulohaza qilsak, mushohada qiladigan bo'lsak yoki bir munozara qiladigan bo'lsak, bir-biridan qolishmaydi bu sohadagi o'zgarishlar.
Korxonada ishlovchi xotin-qizlar shu yerdan chiqib olishni mo'ljallagan chog'i. 3-4 ayol bizga hamroh bo'lishdi-yu, fursatni boy bermay, yo'ldagi yo'ldoshlarimizni gapga solib ko'rish niyatida savol tashladik. Bilasmi, Namangandagi o'zgarishlarni ko'rib, bizni ham bahri dilimiz ochilib ketyapti-da hozir. Namanganni aholisi, Namanganni xalqida quvonib aytish mumkin bo'lgan bir ajoyib hislatlar borki, ertangi kelajakka intilish bor. Ayniqsa oilaviy tadbirkorlik yo'nalishidagi ishlar, shu qurilish sohasidagi barcha sohada odamlarda o'zlaridagi intilish, qiziqish hissi yuqoriroq. Albatta endi bunday tashkil etiladigan sayohatlar odamlarda nafaqat kayfiyatni ko'taradi, balki tajriba almashish uchun joylarda bo'layotgan o'zgarishlarni olib kelib o'zida tatbiq etish uchun o'ziga xos tajriba maktabini ham o'tab beradi. Har doim o'zim mutafakkirlarimiz bir ajoyib fikri bor. Shu ham sayohat, ham tijorat, ham ziyorat, ham ibodat deganda shu qimillagan qir oshar tamoyili bo'yicha bugün şu içki ve taşkı turizmi taşkıl kılıçtan maksat adamlardaki şu ızlanışını, adamlardaki şu özgârışını yanında özgârtırız. Çünkü bir acayip gel var, her kanday tarakkıyat bu özgârıştır, her kanday özgârış bu tarakkıyat imaz. Kayfiyatdagi yaxshi tomondagi o'zgarish albatta uni hayotidagi bir o'zgarishga sabab bo'ladi. Qo'qon shahriga hozir o'zim birinchi marta boryapman. Lekin eshitganmiz, yaxshi joylar, yaxshi ziyoratgohlar. Xudo xolosa safarimiz, mana sayohatimiz yaxshi o'tadi degan umiddaman. Siz uchun ham bu demak unutilmas birinchi marta borayotganmiz. Birinchi marta boryapman. Shuning uchun qiziqishim zo'r, xudo xolosa yaxshi taassurotlar bilan qaytamiz degan umiddaman. Biz Yangiqo'rg'on tumanidagi birinchi sport maktabida murabbiy bo'lib ishlaymiz. Maktabingizda qanday o'zgarishlar, o'zingizning ish faoliyatingizdagi yutuqlaringiz? O'zimizning ish faoliyatimizda juda yutuqlar ko'p. Viloyatda, respublika musobaqalarida faxrli o'rinlar olganmiz. Sportga bo'lgan e'tibor juda ham kuchayib ketdi. Ayniqsa shaxmatga. Madaniyat yo'nalishida xizmat qilamiz. Bugungi kunda endi bizning sohamizni gapiradigan bo'lsak, bu vaqt yetishmaydi. Bizga ko'rsatilayotgan alohida e'tiborlar, e'tiroflar buni endi bunga javoban hozir mana bugungi sayohatimiz ham Qo'qon muhitini, Qo'qon adabiyot muhitini, san'at muhitini o'ziga xosligini bilamiz. Borib, anchadan buri bormayotgandik. Mana borib hozir fikr almashamiz. Uni kelib bir narsalarni olib, yaxshi mana o'zimizda bir tatbiq qilamiz degan yaxshi niyatlar bilan ketyapmiz. Endi madaniyat xodimlari bilan suhbatlashganda ularning ijodidan bahramand bo'lish yaxshi-da. Yaxshi, albatta. Mani borar joyim o'sha Namangon. Mani borar joyim o'sha Namangon. Qiz bolang keladi bo'ynida marjonay voyda oda. Qiz bolang keladi bo'ynida marjonay voyja ona. Marjon o'rtasida yoray bir jor xalinga ha yoray bo'yingdan o'rgilay men senga shayday vayda ehtiyot bo'l bo'yinga ko'z tegmasinay vayda odamay. Zoy yo'lga chiqqanda manimcha sizdagi san'atkorlarning ijodi odamga yana ham kayfiyat bag'ishlaydi-da. To'g'ri. Faxrlanib qo'ysak bo'ladi. Uzoq yo'lga chiqqanimiz ham mana turli sohalarni har bitta tadbirida ham san'atsiz bizning madaniyat xodimlarini ishtiroksiz o'tmaydi-da. Biz shundan faxrlanamiz, g'ururlanamiz. Shunga yarasha endi xizmat qilishga bel bog'laganmiz. Chunki o'zimiz o'ylab qaraylik, xalq ta'limi bormi, boshqa ijtimoiy sohalar bormi, iqtisodiy qanaqangi tadbir bo'ladigan bo'lsa, albatta biz san'atkorlar bilan, madaniyat xodimlari bilan birgalikda bo'ladi. Biz bundan mamnunmiz endi.
karga yarayapkanımızdan, ilimizga hizmet qilayapkanımızdan xursandmiz. O'zim o'qituvchimiz, yosh o'qituvchi. O'chida musiqa maktabida ishlayman va yosh ijrochilar, ko'rik tanlovlar, o'shanda o'quvchilar faxrli o'rinlar olib kelishyapti. Xudo xolasa bundan keyin harakat qilamiz. Mana bizga bergan imkoniyatlar uchun rahmat aytamiz. Moya uchniki yuraytsa zbornikami Respublika O'zbekiston edit Basimo Miro выступает на международных соревнованиях. Сам я работаю в Олимпийском колледже на Магаданской области. В дальнейшем у нас планы поехать в Париж на Олимпийские игры в 2024 году. На данный момент мы едем в туристическую поездку в город Коканд. Надеюсь, нам оно всем понравится. Будем все рады. Намангам улайаты Норун тумани 6-нчи сонли балалар музыкасының мәктәбдән оқытучыларыбыз. Biz hozir mana juda yaxshi fikrlarni eshitdik. Namangan deganda bu ulkan ko'z oldiga keltirish kerak-da. Shunaqa qurilishlarni qarang. Hamma sohaga, ayniqsa bizning sohamizga e'tibor juda kuchli. Mana hozir bizda ustoz va murabbiy shogird degan an'analar bo'lib qoldi. Mana biz shu nimamizda ustoz shogird sirasi. Shu soha bo'yicha o'zlarini bilimlarini bizga singdirib kelyapti. An'anaviy xonandalik yo'nalishi bo'yicha ders beramiz o'quvchilarga. Jutug'imiz mana xalqaro tanlovlarda o'quvchilarimiz qatnashib keldi. Belarusiyada mana Bakuda bo'ldi. Undan tashqari mana Sankt-Peterburgdagi xalqaro tanlovlarda qatnashib yaxshi o'rinlar deyilgan o'quvchilarimiz. Bu bizim baxtimiz, bu qilgan mehnatlarimiz yuzasiga mana bizni mana bunday chiroyli joylarga, sayohatlarga, tadbirlarga chaqiradi. Demak, mehnatimiz evazi. Mehnatimiz bo'lgan shu bo'lgani uchun biz chaqirgan. Biz bundan xursandmiz. Kelib gulzorimga parvo yetib ket. Kelib gulzorimga yallo yetib ket. Jamanni husninga shaydo yetib ket. Otilgan g'unchalar bag'rimni dog'lab Açılgan hımçalar Bağrımni dağlap Kengülgen yengi küy Kayda yetip git Kengülgen yengi küy Kayda yetip git Avvalan bor, Qo'qon shahriga xush kelibsizlar. Muzeyimizga xush kelibsizlar. Hozir albatta uni qisqacha bitta gapirib o'tsam, ichkaridan to'liq batafsil tushuntirib o'taman. Endi mana shu bu tomonda ham kitoblar yozilgan, Xudovanda begardoniy balo rodi boshlanadi. Ya'ni ey Xudo, ko'z tegishi ofatlardan, balolardan saqlagin o'zing, Muhammadni qo'sh kokili hurmati bizdan ustun kelganlarni pas qilgin o'zing degan bir duo vazifasidagi bir kitoblar yozib qo'yilgan. Va mana bu minoralar bu binoni mustahkam ushlab turishligi uchun, ko'rkam ko'rsatishligi uchun, buni ichida zinasi bo'lmaydi.
Ve endi bundan tashqari yog'ochlarga ko'zingiz tushishi mümkün. Bular yog'ochlar bu sarrof. Sarrofning vazifasi binoni ichki namgarchiligini, zaxligini tashqariga chiqarib berish vazifasini bajargan va fonus osilgan deyiladi. Hovuzdagi vazifalarni bajargan deb aytib o'tiladi. Mana hozir biz kirib boradigan darvozamiz bu 3-chi darvoza. Bundan oldin yana ikkita darvozasi bo'lgan, ular bizni kungacha saqlanib qolmagan. Hozirlar bilan mana shu 3-chi darvozadan kiramiz. Haqiqiy chinor daraxtidan yasalgan o'sha davr darvozasi. Namanganlik sayyohlar Xudoyorxon o'rdasi deb ataladigan majmuani aylanib, Qo'qon tarixi va buguni to'g'risida ma'lumotga ega bo'lishdi. Qo'qon shahri qadim sharqning madaniy markazlaridan biridir. U Farg'ona vodiysining g'arbiy ochiq qismida joylashgan. Shaharning qadimiy nomlanishi Qo'qand bo'lib, qadimiy turkiy tilda shamollar shahri degan ma'noni anglatadi. Aholisi 250 ming kishi va shaharda 20 ga yaqin millat vakillari istiqomat qiladi. Qo'qon shahri haqidagi ilk ma'lumotlar Xitoy sayyohi Tian Xian qalamiga mansubdir. Uning asarida Qo'qon vodiyning yirik va rivojlangan shahri sifatida ta'riflanadi. Qo'qon amaliy san'at va hunarmandchilik sohasida maktablar yaratgan shahardir. Qo'qon uymakorlik maktabi, Qo'qon kandakorlik maktabi, Qo'qon naqqoshlik maktabi shuhrati jahonga taralgan. O'zbek milliy teatriga ham Qo'qon shahrida asos solingan. Qo'qon o'zbek futbolining ulkan beshigi hisoblanadi. 1912 yilda bu yerda ilk futbol jamoasi tashkil topgan. Namangan viloyati madaniyat, sport, turizm sohalari bo'yicha kasaba uyushmasini tashabbusi bilan bugungi Qo'qonga uyushtirilgan sayohatimizdan juda katta taassurot oldim men. O'zim to'g'risini aytish kerak, endi vodiyda yashab, hali o'zim kelib chuqurroq ko'rmagan ekanman, o'rganmagan ekanman. Shunaqa tashabbuslar, shunaqa takliflar bo'lmasa, shuni o'zimiz o'rganmagan ekanmiz. Men hozir kelib o'zim hayron qoldim, juda katta ma'lumotga ega bo'ldim. Qolaversa bizni mana O'zbekistonimizni jannat makon yurtimizni moddiy madaniyat meroslari shunaqangi ko'p ekanki, buni hali biz bosqichma-bosqich xalqimizga, o'zimizni izdoshlarimizga, yoshlarimizga ko'rsatishimiz kerak ekan. Moddiy madaniy meroslarimizni xuddi tarix tilga kirgandek hozir ko'rib, mana o'rdaga kirib, Xudoyorxon bilan uni qilgan ishlari bilan, uni shajarasi bilan, o'sha paytdagi o'sha asbob-anjomlar, asori-atiqalar bilan ko'rib tanishib, xuddi o'sha davrga qaytgandek bo'ldik. Men hozir o'zim madaniyat xodimi sifatida shunda hozir dilimga tugib qo'ydimki, bizni madaniyat xodimlarimizni, yoshlarimizni albatta shu yerga olib kelib, undan keyin Buxoroga, Samarqandga, Toshkentga, hamma qadamjonlarga, shunaqa muqaddas joylarimizga, madaniy merosga ega bo'lgan shu joylarimizga sayohat qilishni dilimga tugib qo'ydim hozir. Bu juda ham katta bir ma'naviy oziqa beradigan deb o'ylayman, chunki tariximizni yaxshi bilmasak, o'tgan bobolarimizni, ajdodlarimizni tarixlarini yaxshi bilmasdan turib biz qayerga ketayotganimiz, nimani qurishimiz gumon bo'lib qoladi. Bu mening fikrim, buni albatta natijasi juda ham biz o'ylagandek bo'ladi. Taassurotlarim yaxshi, zo'r. Endi oldin bu yerga kelmaganda mana hozir bu saroyga kelib, endi bundagi taklif kiritmoqchiman. Mahallalar o'rtasida ekoturizm yana ham rivojlantirib, shu yerga kam ta'minlangan xonadonlardagi ayollarni, temir daftardagi, ayollar daftardagi, yoshlar daftardagini bu yerga biriktirib, olib kelish niyatini targ'ib qilmoqchiman. Bugungi hamrohlarimiz namanganlik faollar Qo'qondagi Xudoyorxon o'rdasidan katta taassurotlar bilan yo'lga chiqishdi. Endi ular Taroqchilik ko'chasida joylashgan Hamza uy muzeyiga kirib tomosha qilib, tarix zarvaraqlarini o'qishga va o'qishga harakat qilishdi.
Qo'qon nafaqat tarixi, madaniyati, adabiyoti, san'ati va hunarmandchiligi bilan, balki mirishkor dehqonlari-yu bilimdon bog'bonlari bilan ham ma'lum va mashhur. Bu yerdagi ajoyib va xilma-xil tabiat inomlari barchani birdek qoyil qoldirdi desak, mubolag'a emas. Xushmanzara bog'dagi papayyalar va xil-xil pishib yotgan kivilar, tog' xurmolari-yu asabni tinchlantirish xonalari ko'pchilikda katta taassurot qoldirdi. Bir olam zavq-shavq tuygan hamrohlarimiz o'z yutuqlari va quvonchlari bilan ham o'rtoqlashdi. Taklif qilishganidan juda ham xursandmiz. Taassurotlarimiz juda chiroyli. Masalan, biz Xudoyorxonni ishtovirganmiz, o'qiyverganmiz. Asl uni kiyimlari, anjomlarini o'z ko'zimiz bilan ko'rdik. Bundan juda xursand bo'ldik. Birinchi kelishingiz? Mani birinchi kelishim bugun. Qaysi tashkilotdan? Yoshlar ziyo maskanidan tashrif buyurdik. Kelishda yoshlar ziyo maskanini ko'rgan bo'lsanglar kerak, yangi bino biz 19 martda viloyat hokimligi tomonidan ochilib topshirildi. Namangan viloyatida ham, boshqa viloyatlardan ham kelib bizga ekskursiyalar uyushtirishyapti. Juda ham hammalari xursand shunaqa kutubxona ochilganidan, keyin kitobxonlarimiz undan ham xursand. Jumasi qilyapsiz, yakshanba kuni ham ishlayapsiz deb juda xursand bo'lishyapti. Endi boshqa viloyatlardan kelayotgan bo'lsa, qandaydir afzalliklarga egasizlar. Bizda juda qulaylik, bizda erkinchilik, bizda mana shunday o'tirib o'qing deyilmaydi. Yashil zonalarimiz bor, edi bemalol o'tirib o'qishadi. Nechta kitob bor? 30 mingga yaqin kitobimiz, fondimiz 30 mingga yaqin. Elektron kitoblarimiz 300 dan oshiq. Internetga ulangan. Bemalol o'qishlari mumkin. Bizda IT kurslari bor. Bemalol kelib IT kurslarda programmalashtirish, dasturlash bo'yicha kurslarda qatnashyapti o'quvchilar. Xursandmiz ularning tashriflaridan ham biz u kutubxona ochilganda bunaqangi ko'p o'quvchi keladi deb o'ylamagani kitobxonlar ko'p ekan. Xursandmiz bundan. Bir kunda 400 kitobxon kirib chiqib ketadi. Kechkunchalik ko'pmi? Ko'p. Hozir bizga ochilganimizdan beri 70 mingga yaqin kitobxon kirib chiqishdi. Sizlar targ'ib qilmaysizlar, o'zlari kelishadi. O'zlari kelishadi. Biz kanallarimiz, chatlarimiz mavjud. Unda biz kitoblar yangiliklarini berib boramiz, lekin o'zlari kirib chiqishadi. Juda qiziquvchilar ko'p. Demak, bugungi kunda mamlakatimizda kitob targ'ibotini ta'siri sezilibdi-da sizlarda. Sezilgan, ayniqsa bizda. Hammaga ham zamonaviy joyda o'qish yoqadi-ku. Zamonaviy jihozlardan foydalanish yoqadi-ku. Katta yutuqlarga erishgan sportchilarni, ustoz murabbiylarni bu yerga sayohatga olib keldik. Bu yerda hozir hammada ko'tarinki kayfiyat, hamma juda chiroyli tarixiy bo'lgan joylarni ziyorat qilib ko'p ma'lumotlarga ega bo'lishyapti hozirda. Bizni viloyatimizda sport sohasida yutuqlar juda katta. Hozir yana ham davomiy bo'lyapti. Ayniqsa mana oxirgi xabaringiz bor, Tokio 2020 Olimpiadasida, Paralimpiya o'yinlarida bizni shaxsan Namangan viloyatidan 9 Olimpiada yo'llanmasini kiritildi, 5 Paralimpiya yo'llanmasini kiritildi. Xususan o'sha Paralimpiya o'yinlari bo'yicha Namangan viloyatidan borgan 4 sportchimiz hammasi sovrinli o'rinlarga, ya'ni oltin, kumush, bronza medallarni qo'lga kiritib qaytishdi. Bu viloyatimiz uchun juda katta yutuqlar. Bu tarixiy yutuqlar hisoblanadi. Ilgari eshitganmiz, ko'rganmiz, lekin ko'z bilan ko'rgan boshqa ekan. Haqiqatan mana qurilgan binolar, bu yerdagi zargarlik dizaynni hammasi qo'l mehnati. Shunisidan men yaxshi ta'sir oldim. Mana ichki turizmni rivojlantirishga bizga shunchalik sharoitlarni yaratib beryaptilar, shundan foydalanayotganimizdan xursandman men. Olgan taassurotlarimni borib o'zimni oilamga beraman, oshna qo'ynimga, shu yerdagi odamlarni olib kelib tanishtirishga harakat qilaman. Yurtni tarixdan faxrlanib yashashga olib keladi bu narsalarni o'rganishimiz. Ichki turizmni rivojlantirish yo'llari haqida ko'p gapiramiz. Ikromjon esa amaliy tashabbuslarni yaxshi ko'radi. Uning yosh siyosatchilar, eng faol ma'naviyat targ'ibotchisi kabi respublika ko'rik tanlovlarining g'olibi bo'lgani ham shundan dalolat beradi. U bilan suhbatlashsangiz hech ham zerikmaysiz. Beixtiyor dilkash suhbatdosh bilan o'tgan vaqt yaxshi kitob o'qigan kabi ko'ngilga orombaxshlik ulashadi degan so'zlarni yodga olasiz.
Orta Asya azal-azalda özünün memarçılığı bilen bütün bir dünyanın lal kaldırganı bugün biz Qo'qon şehrida Xudoyorxon ordasi timsolida ham ko'rib turibmiz. Dar haqiqat biz har bir bo'limga kirsak Orta Osiyoni o'ziga xos tarixini bir tirik guvohiga aylanamiz. Biz bu yerda o'sha davrdagi harbiy askarlar tomonidan kelgan kiyimlarni olamizmi yoki o'sha qishloq xo'jalik buyumlarini olamizmi, xo'jalik buyumlarini olamizmi? Qo'yingki o'sha davrning ijtimoiy iqtisodiy hayotini yoritib beruvchi biz ko'plab eksponatlarni guvohi bo'ldikki, taassurotlarimiz juda ham yuqori. Namangan viloyatida turistik salohiyati yuqori bo'lgan hududlarga Namangan viloyatidan o'zini tashkilotlari, mahalla va oilalarni ko'proq jalb qilib, sayohatlar uyushtiriladi, tur marshrutlar, tur paketlari ishlab chiqilmoqda va bizni Namangan viloyatini tur firmalari bilan birgalikda ko'plab sayohatlar hozirgi kunda uyushtirilmoqda. Keyingi paytda turizmga bo'lgan e'tibor juda ham katta. Bu so'z isbot bilan shu bugungi kundagi sayohatlarni ham ko'rib turishimiz mumkin. Haqiqatdan aholimiz, ko'pchilik yoshlarimiz va keksalarimiz juda ham mamnun, chunki o'zlarini vaqt orttirib, respublikamiz diqqatga sazovor joylarga sayohatlar uyushtirib, ularga qulay sharoitlar yaratib berganidan juda ham xursand. Madaniyat, sport va turizm xodimlari kasaba uyushmasi Namangan viloyat birlashgan qo'mitasida mana shunday shijoat va jur'atga ega yoshlar tomonidan amalga oshirilayotgan yangiliklar va tashabbuslar tez-tez ko'zga tashlanadi. Turli tadbirlar, kutilgan va kutilmagan tantanalar, yangi ishlar, yangi rejalar. Bu ularning oddiy kun tartibiga kiritilgan ko'nikmalari. Zero, boshqarma tasarrufidagi kasaba uyushma boshlang'ich tashkilotlari va u yerdagi faoliyat olib borayotgan a'zolarning yutuqlari ham ko'p. Yaxshi dam, mehnatga hamdam, sog'lom tanda, sog' aql. Bu iboralar har bir ishchan xodimning shioriga aylanib ketgan.